Sizlar meni eshitmasdan, tushunmasdan kelib uchun nimadir yozishlarni aytib qo'yasizlar. Qayerda yashaysiz aka? Qayerda O'zbekiston. Chiqdimmi aylanishga? Chiqish mumkinmi mashdi? Qaqar ranzi nimasiga отчёт qilaman 20 metr qo'y отчёт nima deb? Yo bo'shma magazin. Hurmatli fuqaro, qayerga ketyapsiz? Dorixonaga. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni taqdim eting. Hozir. Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlardan Lazbek va siz Lazbek uz kanalini tomosha qilmoqdasiz. Kuni kecha chiqargan videorolikimiz bu hozirgi vaqtda karantin qoidalarini buzayotgan yurtdoshlarimiz to'g'risida edi. Ko'pchilik to'g'ri qabul qildi. Ba'zilar uchun yoqmadi bu videorolik. Bilmadim nimaga. Mani o'zimni shaxsiy fikrim bu narsaga juda ham jiddiy qarash kerak. Yana bir marta aytib o'taman, bu narsa dunyo miqyosida hozirgi vaqtda bo'lyapti. Koronavirus kasalligi tarqalishi va juda ham rivojlangan davlatlar ham bu bilan kurashishga ulgurmayapti. Shuning uchun bu narsaga bizlar boshidan jiddiy qarashimiz kerak, jiddiy yondashishimiz kerak do'stlar. Karantin qoidalarini buzmasdan uyda qanchalik ko'p o'tirsak agar shuncha tez koronavirus kasalligidan qutulishimiz mumkin. Bu yagona yo'li. Albatta Alloh taolodan duo qilib barchamiz so'rasak agar bu narsa ijobat bo'ladi, Xudo xolasa mana shu balolardan ham qutulib olamiz. Albatta tartib saqlab, vahima qilmasdan karantin qoidalarini rioya qilamiz va hozir ko'rsatadigan videorolikim kechagi videorolikim davomi bo'ladi. Yana bir marta aytib o'taman, bu narsaga jiddiy qarab, mana shu insonlar o'zini chetdan bo'lsa ham ko'rib, uyalib, boshqa bu ishni takrorlamasligi uchun mana shunday videorolikni chiqarib turish kerak. Sizlar esa layklarni bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib, mana shu videoroliklarni tarqalishiga yordam bersalar, sizlar ham uyda o'tirib mana shunga hissa qo'shgan bo'lasizlar do'stlar. Layk bosinglar, biz ko'rsatishda davom etamiz. Qani, ketdik. Shu joyda aytib o'tishim esdan chiqmasin do'stlar, agar zerikkan bo'lsangiz, avtomobilingizni sotmoqchi bo'lsangiz yoki avtomobil narxlari bilan tanishmoqchi bo'lsangiz, qanday o'zgarishlar bo'ldi deb avtoelon.uz degan mobil ilovani taklif etib qolaman. Avtoelon.uz mobil ilovasi juda ham qulay bo'lgan, 24 soat ishlaydigan, har hafta davomida yangi avtomobillar qo'shiladigan avtomobil bozori hisoblanadi, onlayn avtomobil bozori. Bemalol apsanadagi tilka orqali ko'chirib olasizlar, avtomobilingizni sotmoqchi bo'lsangiz joylashtiring, narxlar bilan tanishtirmoqchi bo'lsangiz, sravnit qilmoqchi bo'lsangiz agar bemalol kirib, qidirib topishingiz mumkin. Karantin vaqtida bemaqsad ko'chalarda yurmang deya qayta va qayta murojaatlar qilinishiga qaramay, fuqarolar tomonidan qoida buzish holatlari afsuski hali ham kuzatilmoqda. Shaxsiy transport vositalarining harakatlanishiga chek qo'yilgani barchaga ma'lum. Shunday bo'lsa-da, o'zboshimchalik bilan avtomashina haydab yurgan shaxslarning mashinalari jarima maydonini to'ldirishga xizmat qilmoqda. 5-aprel kuni Namangan viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida ham bir nechta ana shunday qoida buzish holatlari aniqlandi. Amir Temur va Alisher Navoiy ko'chalari kesishmasida harakatlanib kelayotgan Nexia rusumli avtomashina egasi yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy to'xtash ishorasiga bo'ysunmay, harakatni davom ettirib qochishga urindi. Ammo keyingi postda uning rejalari chippakka chiqdi. Amir Temur ko'chasida xodimlar tomonidan to'sib ushlash orqali avtomashina to'xtatilganda, haydovchi spirtli ichimlik iste'mol qilgan degan shubha tug'ildi. Shubhaga aniqlik kiritish maqsadida shahar narkologiya dispanseriga olib borilib, ekspertizadan o'tkazildi va haydovchining spirtli ichimlik iste'mol qilganligi o'z tasdig'ini topdi.
Haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina jarima maydonchasiga olib ketildi. O'zingizni virusdan himoya qiling, kichik e'tiborsizlik tufayli yaqinlaringizga zarar yetkazib qo'ymang degan murojaatlarni quloqqa ilmagan ushbu fuqaro endi ham jarima to'laydi, ham jazosini oladi. Avtomashina esa karantin muddati tugamagunga qadar jarima maydonida qoladi. Reyd davomida haydovchilarning bo'ysunmaslik holatlari ko'payib bormoqda. Shu o'rinda ularga yuzlanmoqchimiz. Bu ishingiz orqali nimaga erishmoqchisiz? Nega biroz sabrli bo'lib karantin qoidalariga rioya qila olmaysiz? O'z boshimchaligingiz tufayli nafaqat o'zingiz, barcha yaqinlaringiz jabr chekishini nahot o'ylab ko'rmaysiz. Asosini aytib bera olasizmi? Karantin qoidalari ixtiyorim bilan to'xtadim men. Sizlarga qanaqadir bir insonparvarlik sifatida, odam sifatida to'xtadim. Xo'p. Keltirib berdim, isbotlab berdim. Xo'p. Hamma narsa o'z karantin qoidalarini biz transport vositangiz nima maqsadda boshqarib chiqdingiz? Uyimda mana bodomxonadan chiqib kelyapman. Sizlarni oldingizga o'zim xohishim bilan to'xtab keldim. Sizlar meni eshitmasdan, tushunmasdan kelib uchun nimadir yozib shtatni aytib qo'yasizlar. Karantin qoidalarini buzganingiz uchun sizlarga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Belgilangan tartibda mashina transport vositalarini jarima maydoniga qo'yib turamiz. Belgilangan tartibda olib chiqib ketasizlarga. Yo'l patrul va post patrul xodimlari, Milliy gvardiya hamda sanitariya epidemiologiya nazorati davlat inspeksiyasi tizimidagi xodimlar tarkibidan tutilgan guruhlar tomonidan Toshkent va Nukus shaharlari hamda viloyatlar markazlarida maxsus reydlar o'tkazilmoqda. Respublika maxsus komissiyasi tomonidan belgilangan talabga ko'ra, ruxsatnomasi mavjud bo'lmagan holda harakatlanayotgan avtotransport vositalarining huquqbuzarlik davom ettirilishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida yo'l patrul xizmati xodimlariga karantin davrida avtotransport vositasini maxsus ruxsatnomasiz boshqarganlik uchun transport vositasini jarima maydonchasiga joylashtirish yo'li bilan ushlab turish vakolati berildi. Shundan kelib chiqib, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi tomonidan tizim xodimlariga zudlik bilan tegishli topshiriqlar berildi. Natijada nazorat tadbirlari kuchaytirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, maxsus ruxsatnomasiz harakatlangan, yo'lovchi tashish bilan shug'ullangan, tegishli hujjatlarsiz avtomobil boshqargan, karantin qoidalarini buzgan 53219 nafar haydovchilar aniqlanib, ularga nisbatan tegishli choralar ko'rildi va 5759 ta avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydonchalariga joylashtirildi. Maqsadsiz, birlamchi zaruratsiz ko'chalarda harakatlanishi hamon davom ettirishmoqda. Yana bu ham yetmagandek, yonlarida yo'lovchilarni olib yurib, o'zlarini hayotini ham, ularning hayotini ham xavf ostiga qo'yishmoqda. Shuning uchun haydovchilarimizdan iltimos qilardik, so'rab qolardik. Birlamchi zarurat bo'lmasa, ko'chaga chiqib transport vositasi boshqarishmasa. Maxsus ruxsatnoma talab etilmaydigan haydovchilar uchun ham belgilangan tartiblar mavjud. Bu qoidalarga amal qilmagan haydovchilarning avtomobillari vaqtincha saqlash uchun jarima maydonlariga joylashtirilmoqda. Yunusobodga buyurtmani olib ketadiganda GAI xodimlari va SIS xodimlari to'xtatishdi. Har kungidek hujjatlarni ko'rishdi. Ko'rishgandan keyin aytishyaptiki, men faqat masalan Sergeli rayonida yashasam, faqat Sergeli rayonida dastavval shug'ullanishim kerak ekan. Mana meni hozir jarima maydoniga tiqishdi. Hayronman masalan, to'rtta farzandim bor, ichmasa endi qaysi naqa qilib 1.5 millionni to'laymiz. Respublika maxsus komissiyasi bayonlari bilan kiritilgan tartiblarga ko'ra, yo'lovchi tashish faoliyati bilan shug'ullanish litsenziyasiga ega bo'lgan yo'nalishsiz taksilar o'zlarining ro'yxatdan o'tgan ma'muriy hududi doirasida kuryerlik yetkazib berish xizmatini ko'rsatishi belgilab qo'yilgan. Avval xabar berganimizdek, joriy yilning 10-aprel kuni Samarqand shahrining Bustonsaroy ko'chasidan harakatlanib kelayotgan Spark avtomashinasi Samarqand viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimi tomonidan to'xtatilib tekshirilganligi, transport vositasi haydovchisi maxsus ruxsatnomasiz avtomashinani boshqarib kelayotganligi aniqlangan edi. Qolaversa, haydovchi ayol yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talablarini bajarmay, ko'chada harakatlanish uchun menga huquq tartibot xodimlari ruxsat berdi degan vaj bilan unga bo'ysunmay, transport vositasini ortga burib, qarama-qarshi harakat bilan voqea joyidan qochib ketganligi haqida ma'lumot bergan edik. Ushbu haydovchi davlat organlari xodimlari ko'chada harakatlanishga ruxsat berdi deya yolg'on ma'lumot berganligi aniqlandi. Olib borilgan tezkor surishtiruv ishlari shuni ko'rsatadiki, ushbu haydovchi ko'chada erkin harakatlanishga hech kim ruxsat bermaganligi ma'lum bo'ldi va unga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, transport vositasi esa vaqtinchalik jarima maydonchasiga joylashtirildi. Amalga oshirilgan har bir noto'g'ri ishga jazo muqarrar ekanligi o'z isbotini topdi.
koronavirus epidemiyasining oldini olish maqsadida Respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan 23 mart kunidan boshlab barcha fuqarolar shaxsiy himoya niqobida bo'lishlari talab etiladi. Ushbu tartibga amal qilinmagan taqdirda ma'muriy javobgarlik belgilanadi. O'zingiz va oilangiz salomatligi uchun zarurat bo'lmagan taqdirda xonadoningizdan chiqmasligingizni so'raymiz. Tozalik va karantin qoidalariga qat'iy amal qiling. Hurmatli fuqaro, qayerga ketyapsiz? Dorixonaga. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjatni taqdim eting. Hozir. Mana. Marhamat. Karantin qoidalariga qat'iy rioya qiling. Maqsadsiz ko'chaga chiqmang. Xo'p bo'ladi. To'xtang. Haroratingiz joyida. Yaxshi o'ting. Rahmat. Iltimos, uyda qoling. O'zingiz va yaqinlaringiz hayotiga xavf solmang.